Yangi do'konimga narsalar kelgan, полный заказ laringlar, nima, kim nima заказ qilgan bo'lsa, mana kargolarni ochyapmiz hozir. Hammasini sizlarga ko'rsataman. Nimalar kelganini, Saudiyani o'sha mana bunaqa buxurlari, spreylari, xonaga sepadigan, gilamga sepadiganlari, hamma narsalar kelgan. Al Fajr soatlari kelgan. Mada joynamozlar, ya'ni ravza joynamozlari, ravzani tasbehlari, mana qaranglar. Misk so'raganlar, misklar ham kelgan. Ko'p narsalar kelgan. Shirinliklar, anaqalar, surmalar, mana bu ravzani, keyin Makkani kirib keladigan anaqalar kelgan. Ko'p narsa kelgan. Mana hozir ochyapmiz. Bizda hammasini qo'yamiz. Hammasini. Qaranglar, qanaqa zo'r narsalar kelgan. Anaqa anaqalar kelgan. Misvoqlar ham kelgan. Mana qaranglar. Ha, mana bundan ham kelgan, qizlar, zamzam idishlaridan, Madinani mana bunaqa, nima deydi, termoslardan ham kelgan.